Sen qari va yolg'izsan, yaqinda hech narsaga yaramay qolasan. Yo'q. Mehribon Allohim, bergan mo'tabar umring uchun, bergan ne'matlaring uchun, tinchliging, xotirjamligim uchun ming marta senga shukronalar bo'lsin. Ming marta shukur. Yana qotgan nonmi? Juda achinarli, ba'zilar buni hatto hayvonlarga berishyapti. Berayotgan rizqingga shukur. Bu kiyimlarni hozir hech kim kiymaydi, uyat. Sen juda kambag'alsan. Meni berkitgan, to'sib turgan shu kiyimlarim borligi uchun Xudoga shukur qilaman. Sen kun bo'yi ishlaysan va haliyam kambag'alsan. Shu ish orqali rizqimiz berayotgan yaratgan ekan. O'zingga shukur. Bu yerlarda adashib o'lib ketasan. Adashganimda to'g'ri yo'l ko'rsatgan o'zingga shukur. Sen nima uchun boshqalarday yaratilmagansan? Yuragim urib turganiga Xudoga shukur. Senchi, sen meni nimalar deb xursand qilasan?